Klassika deganda ko'pchilik klassikani tushunadi. Biz 5000 so'mga klassik hot-dogni tushunamiz. Agar bunga to'ymayman desalaring, yopilgan nonga tayyorlangani bor. 7000 so'm. 47, 48, 49, 50. Naqd 50 santimetr. To'rtta sosiskasi bo'ladi. Narxi 19 ming. To'g'ri eshitdingiz. 19 ming. Arzoncha narsalar ko'rsatyapsan. Boy akalaring ham bor deganlarga mana 50 santimetr мясной ассорти bo'ladi. Kotleti bo'ladi, shashligi bo'ladi. 3 ta sosiskasi bo'ladi, индейка lari bo'ladi. 46 ming so'm. 2 kishi ham to'yadi, 3 kishi ham to'yadi. Kelaverasizlar. Agar siz 3 kishi kelsangiz, mana shu сеть imiz 66 ming. Demak 22 mingdan aylanadi. O'tgan safargi videodan keyin nima bo'ldi, aka? Portlab ketib qoldi, bomba bo'ldi, реально. Buni klassik hot-dogni nonga tayyorlaysiz. Aka, qarang, buni ham сеть qilamiz. Klassik shashlikli мясной ассорти ni yoniga choylarini qo'yib 35 ming qilib berasiz. Sifatiga, ta'miga kafolat berasiz. Kafolat, aka. Manzilimiz Talabalar shaharchasiga kelganingda Kamolaxon marketda oldidan kirganda o'ng qo'lda Bridge hot dog. 14 xildan oshiq hot dog tayyorlanadi. Eng arzoni 5 mingdan 30 ming so'mgacha donasi. Xizmat bo'lsa joylari, choylari bilan.